Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ahli YouTube, sizlar bilan Oybek Qosimov. Adilni assalomu alaykum. Mana shu videoda erimasdan shu padelitsa knopkasini topib, druzyalarga padelitsa qilib turayotganlar. Ha, novoxona biznesi bo'yicha juda ko'p odam syomkani so'raganda, akam, novoxona biznesidan bo'lsin, deyishdi. Mana ma'loni qoq sentrdan bo'ldi, ichimdagi joydan, ya'ni katta sentral ko'chasidan novoshda reklama qilyapti deb o'ylamanglar, lekin qayerda syomka qilayotgan aniq bu. Yusuf otani nom markazidan qildi, mana bolalardan iltimos qilib shunaqa xalqqa ko'rsatinglar desa, ukamiz bor ekan. Aka marhamat, bazar ostida qiluvdi, mana syomka qilib ko'rsatyapti. Nom biznesi bo'yicha qo'limdan kelgancha yorishlarni ko'rsataman. Ko'ringlar, qolgan gaplar nimadan? Video oxirida. Boshladim. Mana videoni sentrdan olyapman. Bo'lni hamma yo'qda nom markaz, nom. Tak. Tashqi qismi, ya'ni men aytgandek, tashqi qismda reklama juda katta rol o'ynaydi. Chunki nonni syomka qilib, masalan, non qilib pishirish narsa emas. Lubo narsani pishirsiz bo'ladi. Lekin reklama zo'r bo'lmasa, mablag' kelmaydi. Mana, qarang, chiroyli qilib, mana naves qilib, lampochka o'rnatdi. Chiroyli-chiroyli nonlardir. O'zingiz non ko'pida. Hozir 4 ta odam keldi, shunday 2 tane yig'ib kelish to'y bor ekan. Hozir ichkariga kirib, sizlarga ichki qismini ko'rsataman, ya'ni nonxonani tuzilishi o'zi nimasidan iboratligi. Mana birinchi bo'lib nonxonamizni endi un soladigan joyini qo'ymadimi? Alohida taxtadan qilingan nimasi bor, ya'ni xamir qiladigan. Xamir bizda endi qo'lla qilinadi, chunki qo'lla qilinmasa non o'ziga yarasha shib, o'sha chiroylik nimasini bermaydi. 1 soat, 2 soatdan keyin xamir qilingandan keyin bu tinadi. Tinib bo'lgandan keyin u alohida yana keyingisiga zuvala qilinadi. Mana zuvalani ko'ryapsizlar. Zuvalarni har bittasi mana maxsus tarozida, chunki nonni har bitta nonni o'zini grammi bor, tarozisi bor, ya'ni og'ir non bor. Buni xamir qilinayotganda unga hali yog', bog', slivishniy shunaqa narsalar qo'shiladi. Endi bu har bittasini o'zini ishlab chiqarayotgan odam nimasiga bog'liq. Tarozi tortilgandan keyin mana akamiz ishlayaptilar. Alohida qilib yana zuvala qilib, yana tindiriladi. Ya'ni o'sha 1 soat, 2 soat nonga qarab turib, vaqt soati bor, minuti bor, minutga qarab turib tindiriladi. Undan keyin mana tomonga o'taylik. Olmanglar. Ya'ni tindirilgandan keyin mana o'z bir chirotga qilib. Pankashimizni ish qoladi. Har bitta narsa o'zimizni qo'limizda yana edi. Aslida royim bo'lsam bo'lardi. Pechakdan roya qo'yib turaverardi, deb bo'lardi, demak. Aytib beraman to'xtatib. Hozir ba'zi qo'lni o'zingiz ham o'zi kan kirib chiqadigan, ugrayotganini o'zingiz yaxshi. Mana mohir ustalar mag'lonli cho'p kinolari mana shu yerda bo'ladi mana. Qaysi Bu qatig'imni surkalagan tepasiga. Qamalish. Suv qo'ymalagi o'g'li. Suv qo'ymalagi yo'q, qatig' endi shu. Aralashtirilgan. Ha, mana jarayon chiqaveradi. Bo'lda, shaqa kirib chiqib ketdim men. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi aka. Ormay aka. Tandir endi spetsialli maxsus o'sha qilingan tandir. Buni mohir o'zi tandir ustalar biladi, non qilish uchun, chunki patriga boshqa tandir qilinadi, katta patirlarga. Nonga boshqa tandir qilinadi. O't yoqib, endi mana ko'mir yoqib turib, chiroyli qilib, endi bag'ini norvoy usta hamma o'zi biladi, qaysi paytda tandir qizigan, qaysi paytda sovigan. Qancha bir 15 minutda tayyorladim? 20 minut. 20 minutda nonlarimiz cho'tki bo'lib qizarib chiqadi. O'z sekin-sekin ishni boshladi-yu. Bu mana
уже ana shu nimadan chiqqan savatga chiroyli qilib terilgan nonlar. Har birta davlatda o'zini noni bor, o'zini mazasi bor. Misol uchun mana bizda Marg'ilonda mana shu nonlar. Ya'ni iste'molga, kundalik iste'molga, to'ylarga qo'yilgan nonlardan biri bu. Qo'qonda bor, Qo'qonda patirlar bor. Shunaqa chotki-chotki yum, o'zi ingichka ko'rsangiz, lekin shunaqa shirin patirlar bor. Qo'qon Samarqandda patirlar bor. Samarqandda non umuman boshqacha. To'yimli, mazali, ana u pirojoklar bilan ketadigan nonlar bor. Bu ko'rgan jonlaring, ya'ni nonni qizigandan keyin sovulish jarayoni mana shu yerda bo'lar ekan, как бы ассортиментар, ya'ni mana hozir ukamiz aytib o'tib ketdi. Aka bu alohida xona qilingan, non issiq chiqqandan keyin haligi xamir bo'lib qolmasligi uchun mazasini, o'zini sifatini. Endi har birta nonda aytdim-ku, o'zini yarasha tayyorlash usuli bor. Issiq berib bo'lmaydi, issigandan keyin o'sha ma'lum miqdorda sovish kerak. Sovigandan keyin mana chiroyli qilib ko'ryapsizlar. Endi to'g'ri quruq polka, lekin shu quruq polka deymish ko'p. Ya'ni non teriladi, terilgandan keyin sovib. Endi o'ylashlar mumkin, nimaga non batta polkada yo'q? Endi to'g'ri tushunasizlar, yaxshi joyda non turmas ekan. Keladi, usti-usti, ikki-usti olib ketiladi, ya'ni to'ylarga, zakazlarga. Mana u tomonda yana bitta tandir ustamiz, ya'ni shu yerda yuz fotada ikkita tandir bor ekan, bitta u tomonda tandirxona, mana hozir ko'rgan joyimiz mana shu yerda, ichkari tandirxona. Mana endi ko'zimni qo'limdan kelgancha novxonadan sizlarga reportajni olib bordim. Ko'ringlar, novxona qilish uchun mana bu nonlar uchun sovutilgan xonasi bor. Go'yo novxonalarda tashqarida sovutiladi. Endi bu sizni ishingizga bog'liq, ya'ni harakatingizga. Novxona qilish uchun ko'ring. Otta xona bo'lishi shart emas. Haligi non qilishayotgan xona ham kichkinagina xonacha. Mana shu kichkinagina xonachada nonni tayyorlashyapti. Zuvala qilishyapti, taklab-taklab o'zlar ko'ringlar, mohir ustalarni. Endi bu Marg'ilonlik uslub. Boshqa davlat, misol Tojikistonda, misol uchun mana Qirg'izistonda, Qozog'istonda obunachilarimiz bor. Hatto boshqacha usul. Lekin harakat qilsa, любой novoxonani qilsa bo'ladi. Non biznesini o'ylamang. Ya'ni non qilsam ketarmikan, ketmasmikan. Men sizlarga aytdim, mana shu yerda o'zida bir 20 ta novoxona bor. Lekin hammasi ishlayapti, hammasi ish faoliyatini ko'rsatdi. Hammasida mash ahvol. Kelsangiz non yo'q. O'kini to'g'risi jo'ram bilan to'yga o'xlaysiz. Agar noyo zakaz, zakaz, zakaz. Ya'ni bizning o'zbeklarda to'ylar bo'laveradi. Tim bo'lib qish kunida hamma bitta-bitta ikkita non yeyishni boshlaydi. Shuning uchun non biznesini qilaman deganlar qo'rqmasdan, sochiq qatta bo'lishidan qat'inan. Endi gaz bo'lsa, yana ham yaxshi. Gaz bo'lmasa, ko'mir. Chiroyli o'zini retseptini bilib, endi retseptini nonda, misol uchun bular to'g'risida aytsam aytmasa kerak. Har birta aytsiz ham bo'ladi. Любой novoxonaga borib retseptni sotib olsangiz bo'ladi. Ya'ni misol uchun 3-4 so'm berib, aka mana shu yerda bir hafta 10 kun ishlayman, shu ishni o'rganaysiz, yo'q demaydi. Любой novoxona. O'rganaman desangiz, mana shu yo'q demasa kerak. O'rganib ishni boshlaysiz. Bular bir kunda kami shu 4-5 qop, ko'pi 10-12 qop, 15 qopgacha non sotishadi. Endi zakazga ishlay qarab. 2-ta, 3-ta smenda bor ekan. To'xtamaydi. Kechki smenda ishlaydi, keyin kunduzgi smenda kelib ishlar ekan. Sizlar bilan men Oybek Qosimov edim. Nonni endi kam ko'rsa nima bo'lsa, kommentariy yozinglar. Yana ikkinchi dubl qilib syomka qilamiz. Ilojisi bor. Yo'q deshmaydi, masalan, bu bo'lmasa yana boshqa novoxonalarda syomka qilib ko'rsataman. Endi balkim qaysi joyi kamchilik. Limon haqida aytishdi, ko'chatini e'tibor bergan ekan. Keyingi videolarim xudo xolasa ko'chatni qatta olish, qanday qilib yetishtirish navlarini syomka qilib qo'yaman. Sizlar bilan men Oybek Qosimov, biz bilan birga qoling. Sog' bo'linglar. Ana shu Yusuf otaning yonida mana bularga ham ruxsat berdi. Mana o telefonlari ham bor ekan. Ya'ni patir nonlar. Bizning Marg'ilonda mana quda patir deyishadi, qudalarga qo'yiladigan. Mana shu nonning ichida yog' ham bor. Bilmayman, go'sht ham bo'lsa kerak buning ichida, hamma narsa bor. O'ziga yarasha bitta patirlar menimcha 40-45 ming atrofida bo'lsa kerak, shu bir dona patir. Mana yog'lik, slishnilik. 10 million, bor. Bir aylanma qilib syomka qilib edim, Marlon. Bu yerda panoshlar bor ekan, har xil panoshlar chiqargan gaplashishdim.
Kaşpiri bu için, bu da halası video çıkardın. Nereye adayım, benim için yağlı nonlar. Adayım ne yağlı nonlar var. Alamak o kadar. İlk herhalde o kadar. O da öyle. Pül verip kameraya çıkarmıyor diyor.